Assalomu alaykum qadrdonlar, hormaylar, tinchmisizlar, salomatmisizlar? Mana qishga ham kirib kelyapmiz. Noyabr oyida turibmiz. Mana shu kuz, qish faslida juda og'ir ko'p infeksionniy kasalliklar tovuqlarda juda ko'p uchrab kelyapti. Uy sharoitida boqadigan tovuqchilarimizga oz bo'lsa-da maslahat berib o'taman. Tovuq boqilib turganda issiq sovuq qilmaydi. Yo issiqda mo'tadil ushlaylar, yo bo'lmasa umuman sovuqda ushlaylar. Issiq sovuq qilsalaring birpasda shamollaydi, gripp kirib keladi. Tovuqlar vaksina olmagan bo'lsa 90-100% immuniteti past bo'lsa nobud bo'ladi. Imkon qadar o'ta muzli suv bermanglar. Ertalabda yangi suv quyinglar, kechqurun tashqarida uy sharoitida boqadiganlar albatta olib qo'yinglar. Vaksinalarni o'z vaqtida qilib turinglar. Antibiotiklarni 15 kun, 20 kunda 2 kun sog'lomligida berib turinglar. Shu qish sovuq oylarida uy sharoitida boqib turganlar zelin, ko'kat, piyozlardan albatta berib turinglar, immunitet ko'tarilib turadi. Bu cho'jalarimiz hammasi sotuv uchun. Bundan oldingi kattaroq partiyamiz 70 kunlikda sotilib tugadi. 10-dekabrda borib turganim, zakazimiz to'ldi. 300 ta ortiqcha xo'rozi bor. Bu yerda hammasi makyon. Aloqaga chiqaverasizlar. Bular dekabrda oxiri, yanvar oyini boshlariga tayyor bo'ladi. Manzilimiz Qo'qonda. Telefon nomerimiz 90lik 293 89 49. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.